otalarini ko'rsatib, mag'rurlanib, otam haqida qo'shiq so'radi. Sevgi vafo to'g'risida so'raganda ham aka talabingizni aytib berardi. Deya qolamiz. Otang bo'lsa boshingda, ko'zing yosh qalqimiz. Hech qaysi do'st otamning otasidek qo'llamas. Otasi bor ishga yo'lbars yaqin yo'lamas. Bilmagandim istrik kezlaringiz otajon. Alloh razı bo'lsin. Iloyim shunday bo'lsin hamisha. Zingizdan sirgib hayronim otajon. Alloh razı bo'lsin. Alloh razı bo'lsin. Iloyim bozor. Alloh razı bo'lsin. Alloh razı bo'lsin. Akamni qarang, bo'liqishini hamisha shunday bo'liq yurgan iloyim. Menga haqiqatan ham yo'lbarsa yaqinlashmaydi, hofiz deyapti. Endi gapirmayman dedim, gap ochig'i gapiradigan qilib ketdi. Ben gapni ochig'i o'zinglar yaxshi bilasizlar. Salkam bir oyog'im intifoga bo'lgan. Onalar ozgina tobim bo'lmay, xabaringiz bor, to'g'rimi aka? Xabarlashib turdik. Dadamni, dadalarimni qo'lida katta bo'lganman. O'zinglar yaxshi bilasizlar, bu narsani ko'p gapirib bergandim. Otam rahmatli o'tishidan oldin aytardi: ota, mencha dadam bilan terga urasiz. Salkam oldi 60 ga kiryapti. Nima terga urasiz desam, bolam 80 ga kirganda ham men uchun farzandda. Hali ota bo'lsang bilasan dedi. Mana o'tganlar qatori otam ham o'tib ketdi. Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Yil o'tib, kun o'tib o'zim ham ota bo'ldim. Hozir farzandim ozgina tobi bo'lmay qolsa, gapni ochib qo'yarga qo'y. Hali 5 yosh kenja farzandim. Alhamdulillah shu 4 ta farzandim bor. 5 yosh farzandim tobi bo'lmay qolsa, men o'zimni qo'yarga joy topa olmay qolaman. Otam rahmatli 11 ta farzandni katta qildi. O'tganlar qatori Alloh rahmatiga olgan bo'lsin. Sog'insan otajon, izlagan qayerdan sog'insan jahon, izlagan qayerdan oldimiz sahnasida izlagan qolgan o'g'limning majizida izlagan qolgan yo'kizgu nigohlarim qaytib turgan sog'insan jahon, izlagan qayerdan.
Allah fazizi versin. O'tganlarimiz Allohim o'zi rahmatiga olgan bo'lsin. Qolgan qadarimiz, duolarimiz, otajonlarimiz, bobojonlarimiz, ota-onlarimiz